Bolam yaxshi bo'lib ketganiga mana menga chiroyli qaratlar ihson qilishdi. Qilayotgan ihsonlarini Allohim dargohida qabul qilsin. Savoblarini buyuk qilsin. Mana shu yerga kelgan hamma bemor shifo topsin. Shuning ichida duo qilmaysanmi sen? Amin. Duo qilgin sen ham. Shu o'rinam ham. Bu kichkin narsaga duo qilmaydi. Xudo xolasa shu o'lim ham shifo topib, sog'ayib ketsin, yuzim yorug' bo'lsin. Alloh akbar. Mana, yuzi chiroyli, chiroyli, chiroyli nima? O'chirmay turing, mana. Ko'rsatib qo'ying mana. Sandiqqa tushib ketib qolasiz deb, ataylab kiyib oldim mana. Bunaqa chiroylini ko'rmadim. Mana, yuzi chiroyli, barli, qavat ekan. Mana, rahmat senga bolam. Alloh qo'llasin, rahmat. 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 1200 chiqaman.